Assalomu alaykum azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilar azizlar. Bugun shahrimizni sentrini, dimzo'r joydan dimzo'r hovli joyimizni e'tiborlaringizga taqdim qilamiz. Izle, görgenlerinizde reklamasında acayip havlu joy. Menzilimizde zor joyda joylashgan. Izle, xonadonimizning variantlari ko'p. Mashinangiz bo'lsa, mashinangizni berib, ustiga kampini berib satib olishingiz mumkin. Kvartirangiz bo'lsa, kvartirangizdan hisob-kitob etib olib, ana bersangiz, qolganini pulini bersangiz bo'ladi. Keyin nima varianti bor? Yer o'rningiz bo'ladi bo'lsa, Urganch shahridan aqur. Urganch shahrining ichida joy o'rningiz bo'ladi bo'lsa, uni berib turib ham üstüne pul berib, ana unamasaz da bo'ladi. Variantlari zo'r. Urganchda Ahunba jami masjidine yaqin joyda Toshkent stansiyani yonidan girasizlar, girganlaringizda o'ng qo'lda birinchi ko'chada bo'ladi. Yo'limizga chiqsak, Al-Biruniy maktab yonimizda, bog'cham yonida bor. Transport chiqdingizda 7-17 o'tadi. Araqqa chiqsangizda 5 o'tadi. Bu narsadan muammo yo'q. Suv, svet, gaz hammasi tayyor. Xonadona to'g'ri girasizlar, yashaysizlar. Lichniy veshilariz ekkalasizlar. Ezda bu ikki xonadon edi. Bu xonadonni avram reklam etdik. Bu xonadonimiz sotildi. Ana birisi satıldı, indi birisi qaldı. Milliy местоположениyadan gündə milliy joy chiqib yotmaydingizlar, bilasizlar, bir ajoyib yaxshi joyda joylashgan. Qiziqtiradi bo'lsa, ammo o'qiding batafsil ma'lumot uchun yana xonadonimiz egasi nomeri 90lik 078 88 98 telefon raqamına murojaat qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Uy puxta ishlangan, zo'r sifatli ishlangan, qurilish jarayonini rasmlari, videolar ham bor. Buni kolonnalar berilgan chetine. Yani azı domlarını kuruttular bilasizlar, kolonnalar beriladi, seysmopoyas etilgan. Pishgan hamkoruvchi aralash qurilgan, birinchi etaj plita bilan bosirilgan, ikkinchi etaj ağaç bilan bosirilganda üstü izolyatsiya qilingan. Yani issiqlik o'tmasligi uchun yoki bo'lmasam shovqin yoki sovuq o'tmasligi uchun shunday tuzatilgan. Eldilari mashin qo'yishingiz uchun burch chatkalar qilingan, chiroyli qilib. Zelen zonalarni erchalangan burcu tayyor holatida turibdi. Kanalizatsiyalar eldan chiqarilgan. İş yıl kuruldu mu bu joy? Evvelki yıl. Evvelki yıl kuruldu izle. Taze, iyi, sifatli. Çünkü bilemiz, yani aytganimizni gelasizlar, o'zingizlar tekshirasizlar. Biz vazifamiz shu xonadon sotib chiqqanlik haqqında yalan qilish, sotib oluvchi o'zi kelib tekshirib oladi. Hujjatlarida qo'rqmaysizlar, chunki yani aytganimiz bergan xonadonni уже adlarini o'tirib berdilar. Sizga ham pulini notariusda hisoblashib oladi. Hech muammo yo'q. Pulni shu yerga kelasizlar, notariusda hisoblashib olib, vaziyatga yashab o'tsangizlar so'nadi. 57,5 metre ekan, uzunasini 13,5 metre. 105 axir. Izle, bunu minib tushuntiramiz. Yer osti maydoni, ya'ni qurilish osti maydoni 105, umumiy maydoni 210 bo'ladi. Chunki ikkinchi etajni ham qo'shasizlar. Yana hozir ishda savol tug'iladi. Misol, menikini qurilish osti maydoni 200 bo'lsa, demak ikkita tepani qo'shsam ham 200 bo'ladi. Haqiqatda shunday bo'ladi, 400 bo'ladi. Biz aslında umumiy hisoblasangiz, lekin qurilish osti maydoni 105 metr kvadrat tashkil qiladi. Fasad qismlari ko'rib turibsizlar, travertilla etilgan. Aynalari acayip chiroyli ko'rinishda aynalardan qo'yilgan plastik ramlarni, plus balkoni bor, plus tepada katta zallar bor, shifrlatilgan, shifrtelar ana alifammi, tunikabondmi ishlangan ajoyib etib. Telefon raqamini ko'rsatdik, lekin sizlar videomizni o'tirming ko'rsangizlar, manzilini aytdik, hujjatlari haqida aytdik, uy egasini telefon raqamini ekranlaringizda ko'rsatib, uyning narxini video davomida aytamiz va yozib qoldiramiz. Kelavering, aslan girib boramiz. Yengilizde video obzorumuz başlamasında özlerimiz hizmetlerimiz teklif etmemiz. Eğer de sizler xonadonlarni satmoqchi bo'lsangiz, ondan ko'p kanalımız, yani Instagram tarmog'ida ve YouTube tarmog'ida bor.
Instagram tarmağımıza ülenmoqchi bo'lsanizlar, o'zlarimizni kanala o'zlarimiz obuna bo'lib qo'yganimiz bor. Ya'ni shu kanalımızdan tashqari yana birga kanallarımıza obuna bo'lib qo'yibmiz. Xorazm barakali uy. Ya'ni latinchalab Xorazm barakali uy deb girsangiz, podpischimizcha, prosmotrimizcha ko'p odam ko'rami, kam odam ko'rami ko'rasizlar. Ma'qul bo'lsa, keyin ana bizlarga reklama beraverasiz. Keyin YouTube kanallarimiz Xorazm uy joy narxlari 2026, Urganch uy joy narxlari 2026, ko'p million ayrislayan kanallarimiz bor. Ko'p, bundan bor bir 6-7'si. Qiziqtiradi bo'lsa, ko'ringlar, ma'qul kelsa, yana bizlarnikini zo'r yeri bor. Faqat bir yo'nalishda, faqat uy joy bilan shug'ullanamiz. Boshqa narsalar aralashtiramiz, u kartochkalarni, yani bozorni, mebel do'kon, produktlar do'kon, u narsalarni aralashtiramiz uchun qiziqtiradi bo'lsa, biz orqali tezroq va asroq sotishingiz mumkin. Agar bahosini normada qo'ysangiz va hujjatlari bo'lsaginaki reklama qilib beramiz. Bizlarga murojaat uchun 91lik 094 27 raqami ekranlaringizni bank qismida ko'rsatilgan. Bemalol telefonlashaverasizlar. Keyin esa xonadonimizga kirib boramiz. Ma'lumotlarni berdik. Men manzilim zo'r, yo'lning ustine yaqin. Bella to'plab olmadingmi? Registr bo'ling. Ya to'plab olma. Yo'q, to'plab ol ekan. Registr ko'rmadim. Demak, girganimizdan hol, ya'ni dalan qismimizda ko'rib do'stlar. Ajoyib dalan, ayakteler kafe, to'plab plus. Men tushuncham bo'yicha, chunki hech yerda registr ko'rmadim, demak to'plab ol. Ajoyib holda tashalgan. Chiroyli ko'rinishda, zamonaviy, yumshoqqina. Chiroyli ko'rinishda mebellar tayyor holatida turibdi. Ustallarga çok qo'yilgan. Garajimizda rakonalar o'rnatilgan. Mebelli hillari. Suv gaz manmasiz. Hammasi bor. Hammasini o'chirishgan bor. Mebelli hill rakonalar, orqalar chiroyli kafelardan chiqarilgan. Ona tashqari aynalar qo'yilgan, sensorni yonib o'chadi. Arkasi yonib o'chdi. Har xil so'yitda. Ona tashqari parlanishga qarshi narsam bor. Zo'r ko'rinishda. Benim sezimde televizorunuz daraklardan faydalanılgan. Her bir elektrik stası 3 adderini avtomatla koyulgan. Nelerine etibar kılınlar? Kulüçetillerine. Bu disviçinli zorlarından koyulgan. Ne oluyor? Adde abi içlisinden emez. Elimizde benim televizorun zonamız acayip düzeltilip sivirniyelerine koyulup tayar halatındadır. Buna yo'q desam yaxshi, nima desam ekan, bir neobichniy stilda o'tilgan. Hamma vaqtga ko'radi uni, oddiy uyingiz emas, oddiy ko'p quruvchilarda ko'rasizlar, bir xil olib ketgan. Yo'q, bu quruvchimiz o'zgacha tarzda o'tganlar. Bunda ikkinchi etaj chiqamiz, ikkinchi etajimizdan 4 xonamiz bor. Meni nam bo'yicha adashmasam, hamda bir xonasi, bunda bir xonasi, bir de samishonli sanuzel, bunimizda kuxnyasi. Eshiklardan e'tibor etish so'rayman. Appak chiroyli ko'rinishda eshiklardan foydalanilgan. Hamida g'al tashalgan. Birimiz taxta pol etilgan, plus odam bo'yli podval bor ekan teyinda. Banka-zanka qo'ymoqlarida. Kuxnya mebelingiz tayyor. Arqalari kafelardan chiqarilgan. Endi ko'p odam aytadi, ko'rib turibmiz-ku, aytish shart emas. Aytish shart, chunki siz ko'rib turgan bo'lsangiz, hamma odam siz o'xshamaydi. Sizdan bir endi bir narsasini yoddan chiqarishingiz mumkin. Arqa odam aytmasang ko'rmas. Bu e'tiborni tortish uchun aytaman bizasi. To'g'ri ko'rinib turibdi, lekin e'tibor tortilmaydi aytmasam. Aytsam, ya'ni bunda posuda mo'yshana meni zo'r zamonaviy hillardan qo'yibdilar desam, bu e'tiborni tortiladigan ko'rasizlar. Endi to'g'ri tushuninglar, chunki bizani marketingoviy ishimiz shu, tushuntirib bir doskonalikni to'xtab o'tishimiz kerak har bir narsasini. Shu sababli to'g'ri tushunasizlar degan niyatdan. Gaz plitalar yaqinlashtirib ko'rsating. Ajoyib встроенный holatida chiroyli ko'rinishda gaz plitalardan foydalanilgan. Vitishkasinacha qo'yilgan, plus duxovkasinacha tayyor holatida. Yanımızda Nasini Kaçol'dan Airfield Turetski firma bilasizlar, eng yaxshilari. Polностью menimcha uyingizni qizdirib beradi. Shuni ko'rinishda kuxnyamiz bemalol uголок mebel qo'yib o'tirsangiz ham bo'ladi. Sig'adi bemalol registrlar qo'yilgan, panoramnik katta oyna qo'yilgan. Yaxshilab yaqinlashtirib ko'rsatib o'ting, shu oynalar ham panoramik oynalardan foydalanilgan, ajoyib toza zamonaviy ko'rinishda ishlangan uyimiz. Sataloq qismlari ham o'zi tayyor holatida. Balandlikam yomon emas, baland emas, past emas. Bismillah.
Görgələrinizin zamещенный sanuzulaydı. Yanımızda kettelerimiz spalnisi birinci etajdayı. Plus bax tərəfinə şödən çıxsa oladı. Belə laminat pol. Galla taşağı birində mebelli zonası. Məsələn, yəni 9 spalni burada yeri. Şu səbəb düşünəm gallar taşağı. Sviçeniklər qoyular. Önünüzü fonuna etibar kılınla. Ramki alınla. Hazırki zaman tələbinə cavab verədi onu. Çünki bir çıraylı görünüş deyil. Молочный svetlerden faydalanılan iyi diyorlarımızın sokul kısımları mramordan işlengen, devalları travertin kılıngan. Birimizin patolog kısmı 2-3 katar gipsakardonla işlenip sığıta diyotla vergen acayip lüstralar koyuyorlar. Yanında xuddi shunday görünüşdəki acayip xanamız joylashgan. İndiki növbət xanadanımızdır, ikinci qavatda. Sizdə ikinci qavata çıxarışımızdan çıraylı, sviçenikli ornatılan ikinci. Çıraylı görünüşdəki kartinkalar ətilgən, arkaları svetodiodla ətilgən. Ayağımız teyləri zor kafellərdə ətilgən, ondan taşqarı halısına taşalıb, dəmirlərinə çötülüb, təyər halatını, agrajdeniyələr həm çıraylı ətib işləyənlərlər. Patolog qısmında bana özgəçə görünüşdəki lüstramız ornatılan. Plus 3-ə DPM çıxış mümkün. DPM çıkış mümkün değil. DPM çıkış mümkün ama hot kaldırılır böyle. Çıktık 1, 2, 3, 4 xana ya ki birisi sanuzul buluşu mümkün. Az görəm. Çıqqanımızda, şapkolumuzda ikinci qavatımız değil. Katta zalımız. Plus balkonla ega. Görüb turanlar belə laminat pol, çıraylı galla taşalğan. Televizorun zonamızdan çıraylı özötülgən, ucu pastavka mebellərim qoyulub təyər halatında durdu. Devallarımızdan acayip yarki svetdən faydalanılan. Patolog kısımlarım zor işlenge. Bir de yine ugalok mebelini koyup, ya ki bulmasam uzun üstler koyup verip mehmanlarınızı kütüp alırsınız mümkün olur. Patolog kısmım çıraylı işlenip, acayip görünüş değil, lüstralara itibar kılınlar. Yargılık zor oladı. Bir plus yanında balkonumuz joylashgan. Balkonda mayakçılar, kafeler etilgen ucu, agrajdeniyələr koyulgan təyər halatında. Bu yanımızda mənimçə düşünüşüm boyunca sanuzul. Götüranlar izin 2 spalni bir zal ve sanuzul ega ikinci qavatda. Birimizin şu pəski qavatımız deyilik, çıraylı görünüşdə laminat polla, galla iyi. Devallarımızdan çıraylı işləngi. Öyə gəb yox, alğadan həzzəb yaşıdı. Çünki yana etqəmli местоположение, yəni birinci oçertdə, ikinci oçertdə öyünün remontu, sifəti acayip qılıb işləngen. Nəsib qılsa satıb alıb həzzət yaşabudursanız da xursan olamaz. Birimizdən şu birinci qavatımız dedik, kəttələrimiz spalniyəsi, ana çıraylarda biz ötəlib təyər halatındadır. Yine sizlərə istərə göstərmək ki, bu xanadanımız şəhədə. Qızıqdıra da olsa bətəfsili məlumat üçün üye yesin telefon rəqamları ekranlarınızda göstərilgən. Müraciət üçün deyilgəni üye yesinik. Reklamaçı deyilgəni bizənikə izlə. Köp adam xatalaşıb bizərə qonquraq iltimas. Üyegələrinə qonquraq qılıb, üye özləri bilən gəlişib satmasazda bizdən xursan olar edik. Kolumuzdan gəlince şunu şərait yaratıb qılmışdı. Bu primo üyegeləri bilən bağlanıb alışınız mümkün olar. Bahasına toptalamıza izlə. Bahası $82.000 aytılıb tutdu. Variantlaram köp. Maşin, kvartira, yer onunu, ola bilən amma maştırsazla bola verədi. Əsən güzətkələr üçün kətər rəhmətimiz, əbiziyyətini like basınlar. Çünki kolumuzdan gəlincə bətəfsil məlumat verişə hərəkət qıldıq.
Bizəni kanal həm mühakkilin şu sizler üçün hüccətini tekşirdik. Əvvələm tekşiriyənimiz. Köp reklama çıxardıq. Anarqı xanadanımız satıldı. İndi Bərgə xanadanımız qaldı. Kimi nəsibəsi olsa alıb yaşab otursa xursan olamız. Güzətdələr üçün kətər rəhmətlimiz kanalımızda bizə bilən birgə bulunlar. Bizə abunə olub koyunlar. Keyin videolarımızı izlə. Görüşünce.